Toza modelga Madonna komplektini durishini qaranglar buni. Qaymoqdan yonib turadi bu stolingizda. Bu komplektimiz so'nggi chiqqan dizayn. Chinnisini qaranglar, oq-oppoq yonib turadi-ku bu stolda aynan. Haqiqiy sifatni sevuvchilar uchun bo'ladi bu video. O'tirib bermang ko'ringlar. Bu Madonna komplektimiz to'liq 12 kishilik 66 predmeti bo'ladi. Choy kasalari 12, lavab kasalari ham 12 chiqadi. 0607 tarelkalari ham 12 12. Assorti idish, салатница si 4 tana choyniki, 4 tana tovog'i bilan chiqadi. Kasalar ham so'nggi chiqqan рифленый dizaynda ishlangan. Stolda hashamatlatib chiroyli ko'rsatib turadi stolni. Bu Madonna komplektimizni har xil shuna o'xshaydigan подделка modellar ham ko'p. Haqiqiy originalni olaman desanglar, tanlovda adashmanglar. Bu komplektimizni 2 million 800, 2 million 700 dan kam soting dedik. Bo'lish narxi 2 million 200 ming so'mdan скидка da qo'yib beraman. 2 million 200 ming so'm to'lagan mijozlarimizga bir набор a плюс bir набор o'zidan beriladi. 66 плюс 66. To'liq 24 kishilik oladi. Choy kasalari ham 12 dan 24, lavab kasalari ham 24. Choynik ham 4 tanadan 8 choynik, 8 блюдо li bo'ladi. Kime shunday original sifatli Madonnalarimiz kerak bo'lsa, pastda telefon nomerlarini qoldiramiz. Доставка xizmatimiz ishlab turibdi. Kelaverasizlar.